Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Men Sinavlar, hozir ijro bo'lib ishlayman. Bizni kompaniyamiz har xil job fair'lar qiladi, ko'rishinglar mumkin. Bir kunda 40 tadan oshiq kompaniya keladi. Bu safar o'sha kompaniyalardan bittasini tanishtirib o'tamiz. Xo'p. Ko'rishinglar mumkin. Xo'p, bu ishimiz computer service kompaniya nomi. Xo'p, sizlar qiladigan ishlar aytaylik IT yoki gym, ya'ni IT sohasi yoki ofisda har xil aytaylik kompaniya bilan bog'liq bo'lgan ishlarni qilishingiz mumkin. Xo'p. Chibakan, Chibashi, ya'ni ishlaydigan joylar, Chibakan, Chibashida. Aytaylik, oylikam yaxshi 21 mingdan 36 minggacha bo'lishi mumkin. Buni o'zingizlar kelishasizlar boshida intervyuda. Keyin xo'p, yapon tili, lekin necha joy qayoqdan ham sal yaxshiroq, ya'ni N2-N1 level bo'lishi kerak. N2-N1 bo'lmasa ham o'sha equal, ya'ni o'shanga teng darajada yapon tili bo'lishi kerak. Xo'p, bu ishimizga men 12-oy 20-chi kuni dushanba soat 2 da bo'ladi. Kirib, xo'p, kelishinglar mumkin. Kelib, bekonni tanitib olsanglar, men o'zim chiqib sizlarga yordam beraman. Xo'p. Telefon nomerimiz, agar tushunmagan birorta yana to'liq ma'lumot kerak bo'lsa 03 62 06 80 50 80 telefon qilishingiz mumkin.